Qanaqa? Keyin yo'q, man boshida aytdimku, keyin strelkali kelinlarga man vaqtim двойной ketadida, o'shaning uchun. Assalomu alaykum, Komila opa. Va alaykum assalom. Sizga kelin obraziga kelgandim. Bo'ldi, ko'rdim, aksessuarlaridan bildim. Так, kelin obrazi qanaqasini xohlayapsiz? Lentangizdagi obraz boru, shunaqa xohlayapman-da. Kecha menga tashlaganingiz, bitta narsani aytaman, u ham chiroyli, zo'r, lekin u model qiz, uni ko'z qoshlari boshqacharoq. Man sizga lekin sal boshqacharoq yondashaman, mana. O'sha chiroyli edi demanga yoqmadi. Yo'q, man qilganim ham zo'r chiqadi, xo'p deyvering. Розовый roq, keyin блеск lar bilan qilib berasizmi? Man o'zim bilaman, hozir kelin obrazida keldingiz, bo'ldi, qilib beraman, qo'yib. Voy, Komila opa, strelka chizdingizmi? Ha. Chiroyli chiqibdi. Ko'rdingiz, baribir stilist gapga kirib turishi kerak. Man strelka xohlamagandim. Voy, man xohlagandim. Hamma vizajist ham kelin obrazigacha bunaqa strelka chizib o'tirmay, tap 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 bo'yashadi, ketishadi. Man yarashdimi, qilaman. Man olib kelgan fotangiz tushmaydida. Man sizga o'zimni foto qo'yaman, endi bu prokat pulini berasiz, но mana shu rosa tushadi, qo'yib ko'ramiz, ko'rasiz. Mana, ko'rdingiz, olib kelgan fotangiz uncha turmaydi. Keyin hozir зрение ham ko'rdim, uni ham qo'yib ko'ramiz, tushsa ho'p, bo'lmasam зрение alishtiramiz. Ho'p, qarang, mana bu yoq tarafda o'z зрение ngiz, ko'rdingiz, baribir tushmaganda mani зрение m zo'r tushadi. Mana hozir mana buni taqamiz, bu yoq tarafdagi mana tushgan, ko'rdingizmi? Yo'q, o'ziniki chiroyli. Yo'q, qarang, yo'q, bunda bu yog'ingizga qarang, bu yog'ingizga qarang, mana bu нежный roqda, siz yuzingiz mana bunaqa. Yo'q, baribir mana shuni taqqanimiz yaxshiroq. Unaqa o'ylamang, to'g'riga qarang ya, unaqa ja qimmat emas, hech narsa qilmaydi, to'y bo'lyaptiyu, voy, chiroyli bo'lsangiz bo'ldiyu. Mana, tayyor bo'ldingiz. Voy, Komila opa. Zo'rmi? Zo'r, вообще. Strelka yarashmaydi deb o'ylagandim, lekin zo'r. Qayerda strelka zo'r chiqadi. Pulimni berib yuboring. Yanchi hozir to'lov anaqa qilganda hozir aytib qo'y, mana bu foto 200 000 Mana. bo'ladi. 200 Yo'q, qarang, noto'g'ri. Foto 200 000 so'm bo'ladi. Зрение mayli, 100 000 bera qoling man hamma. Keyin yo'q, man boshida aytdimku, keyin strelkali kelinlarga man vaqtim двойной ketadida, o'shaning uchun ustiga anaqa sal 50 dollar qo'shib berasiz. Komil opa, karta qilib yuboraman. Yo'q, Hozir shu to'xtang, yo'q, boramda. Karta bo'lmaydi, man naqd olaman. Komil opa, Yo'q, mani to'g'ri tushunding, unaqa voqealar ko'p bo'lganda, o'shaning uchun Voy. qilmasangiz bo'lmaydi. Qalay, qizlar, tanish holatmi? Man bu narsani guvohi bo'lmaganman, lekin telefonda aytishganida hayron qoldim, lekin shuni hammaga ko'rsatmoqchi bo'ldim. Qalay, emotsiya zo'rmi? Senden geçemiyorum ben hala. Kusura bakma. Özledim ama söyleyemiyorum. Her detayın aklımda. Unutmam asla. Çok içtim, önümü göremiyorum.